Assalomu alaykum, qadrli va hurmatli tinglovchilar. Sizlar bilan ushbu video taqdimotimiz orqali g'oyibona ko'rishib turganimizga sabab siz azizlar bilan kasblar borasidagi bilimlarimizni bo'lishish. Demak, kasblar. Biz bilamizki, kasb tanlash har bir inson hayotidagi muhim bo'lgan va oson bo'lmagan jarayon hisoblanadi. Bu jarayonning oson bo'lishi uchun maxsus tasnif tuzilgan. Bu tasnifni professor-psixolog Yevgeniy Aleksandrovich Klimov ixtiro qilgan. Ushbu tasnifga ko'ra, barcha kasblar 5 turga bo'linadi. Bular: 1-chi, odam-odam kasb tipiga kiruvchi kasblar. 2-chi, odam-texnika kasb tipiga kiruvchi kasblar. 3-chi, odam badiiy obraz kasb tipiga kiruvchi kasblar. 4-chi, odam belgilar tizimi kasb tipiga kiruvchi kasblar va nihoyat 5-chi, odam tabiat kasb tipiga kiruvchi kasblar. Bugun sizlar bilan odam kasb tipiga kiruvchi kasblar haqida suhbatlashamiz. Xo'sh, nima uchun aynan odam tipidagi kasblar haqida suhbatlashamiz? Xabaringiz bor, Andijon viloyati xalq ta'limi boshqarmasi 2020-2021 o'quv yili davomida o'quvchilarni kasb-hunarga yo'naltirish maqsadida umumiy o'rta ta'lim maktablarida kasblar oyligi o'tkazilishini tashabbus bilan chiqdi. Mana shu tashabbusga ko'ra, oktyabr oyida odam kasb tipiga kiruvchi kasblar oyligi o'tkazilishi belgilandi. Shuning uchun ushbu mavzuda ko'rib turganingiz video taqdimotni tayyorladik. Demak, odam kasb tipiga kiruvchi kasblar. Bu qanday ish? Uning qanday xususiyatlari bor? Odam kasb tipiga shifokor, o'qituvchi, psixolog, tarbiyachi, kutubxonachi, sudya, advokat, tergovchi, diplomat, tarjimon, sartarosh, ofitsiant, styuardessa, sotuvchi, aktyor, xonanda va boshqa ko'plab shu kabi odamlar bilan doimiy aloqada bo'lishingiz kerak bo'lgan kasblar kiradi. Demak, odam kasb tipidagi kasblarda ishlamoqchi bo'lganlar sabrli, kirishuvchan, atrofdagilarni o'z ortidan ergashtira oladigan, tushunadigan hamda yaxshi tinglovchi bo'lishi kerak. Odam kasb tipiga kiruvchi kasblarda faoliyat olib borayotgan insonlarning mehnat predmeti odamlardir. Ya'ni ular bevosita odamlar bilan ishlaydilar, muomalada va munosabatda bo'ladilar. Misol uchun, o'qituvchi o'quvchilari bilan ishlaydi, militsiya xodimi jabrlanuvchi yoki jinoyatchi bilan muomala qilsa, sotuvchi mijozlar bilan, san'atkor esa o'z muxlislari bilan bevosita muomalada bo'ladi. Tashqaridan qaraganda bu kasblarda ishlash osondek tuyuladi. Aslida esa bu kasbda ishlovchilarga ham oson emas. Misol uchun, odam kasb tipiga kiruvchi kasblardan o'qituvchi kasbini olaylik. Bu kasb vakili faoliyati davomida minglab bolalar bilan ishlaydi. Tasavvur qilyapsizmi? Turli yoshdagi, turli xarakterdagi bolalarning tilini topish oson emas. Buning ustiga, albatta, ruhiy charchoqlar va hatto stresslar bilan kechishi mumkin. Buni tashqari, odam kasb tipidagi kasblarda mas'uliyat birinchi o'rinda turadi. Ularning xato qilishga haqqi yo'q. Misol uchun, bog'bon xato qilsa, bir daraxtni yoki bir gulni nobud qilar. Biroq biz yuqorida aytgan odam kasb tipiga kiruvchi kasblarda faoliyat olib boruvchi, misol uchun, sudya yoki shifokor xato qilsa, bir insonning, agar o'qituvchi xato qilsa, butun bir millatning mana shu hayoti, kelajagi xavf ostida qolishi mumkin. Shunday qilib, biz odam kasb tipiga odamlar bilan ishlovchi va muloqotga kirishuvchi kasblar kirishini va bu kasbni egallash uchun insonda muloqotchanglik, kirishimlilik, mas'uliyatlilik va sabr-toqatlilik talab etilishini bilib oldik. Ushbu ijodimdan qandaydir yaxshilik topgan bo'lsangiz, Allohning fazli ikromidan qusur va kamchilik topsangiz, kaminaning bilimsizligidan deb bilasiz,
ajratgan vaqtingizga rozi bo'ling, o'zingiz va qalbingizni